Oha, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan Vins va bugun sizlar bilan birgalikda mana fermer chaqirgandi. Shuning uchun fermer yoniga boramiz. Yo'q-yo'q. Sigirma, jin ursin. Qani tezroq fermer yoniga boramiz chunki juda ham qiziqib ketyapman. U aytishlaricha qanaqadir narsa qurib berishim kerak ekan. Fermerga nima kerak bo'lishi mumkin? Katta ehtimol bilan ferma kerak. Ovchi ko'rinmayapti jin ursin. Har doim ertalab shug'ullanayotgan bo'lardi va kechagi voqeadan keyin ayniqsa umuman g'alati. Balki bo'lishi mumkin. Ichgandan keyin ertalab turish ancha qiyin bo'lgan. Hoy fermer. Salom Mins, yaxshimisan? Ishlaring bo'lyaptimi? Ha, yaxshi, rahmat. Qisqasi, mana bu orqamdagi joyga ferma qurish kerak edi. Xuddi shunga o'xshagan. Bo'ldi, tushunarli. Hozir senga instrumentlarni beraman. Xo'sh, orqamdagi joydan suv olib olsang bo'ladi. Mana bu 7 ta chelak. Bu yerda 6 ta ekan. 6 ta. Xo'sh, qisqasi mana bu yerdan suv olasan va o'tinchidan o'tin olgin, xo'pmi? 1 stak olgin faqat. Bo'ldi, tushunarli. Yaxshi. Bizga ertalabdan ish buyurishdi. Sizlar esa videoga like bosib qo'yinglar. Xo'sh, bo'lmasa, davayte biz birinchi o'rinda mamutlarni tozalab olamiz demoqchi edim. Mayli. O'rmonchini yoniga boramiz chunki bizga o'tin kerak bolalar. Qani sekilli bilan davom ettiramiz. Xo'sh. Voy o'tinchi. Ish qilib shu yoqdamikin ha? Ovchi. Ha, Vins nimaga? 1 stak yog'och kerak edi. Qorag'aydan beraver. 1 stakmi? Juda ham ko'p emasmi? Ferma qurishga edi. Bo'ldi, tushunarli. Okey. Aytgansan, lopata topilmaydimi? Hozir menga lopata kerak bo'ladi-da. Mayli, qarab ko'raman. Hozir ichkarida bo'lishi kerak. Yo'qmi, ishini ham yo'q qo'ydi. Mayli, kutamiz. Yaxshi. Xo'sh, juda ham yaxshi. Kun juda ham zo'r. Qachon chiqarkin endi? Kunga gap bo'lishi mumkin. Mana lopata topdim. Bo'lmasa men orqamdagi daraxtlardan ozgina chopishim kerak edi. Bo'ldi. O'tinchi gaplashamiz. Aytgancha. Kechagi maxluq haqida so'rasam bo'lar ekan. Yo'q. Balkim ko'zimga ko'ringandir, bolalar. Menimcha 100% ko'zimga ko'ringan. Chunki bunaqa maxluqlar bo'lishi mumkin emas bu dunyoda. Lekin kechagi voqeaga qaraganda, balkim safsata bo'lishi ham mumkin. Axir ovchi aytdi-ku, bo'lmasa mendan boshlaymiz. Xo'sh. Mana shundan ekan buzib ketamiz. Oldin hech ham ferma qurib ko'rmaganman. Bu birinchisi. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin bolalar. Chunki biza nima desam ekan, yozgacha 2 ga borishimiz kerak. Qani. Yaxshi, xo'sh. Sekinlik bilan buzamiz. Bularni, menimcha yetsa kerak, xo'sh. Menimcha yetadi. Endi bu yerdan sekinlik bilan bunaqa taxtalarni qo'yib chiqamiz, dublani. Xo'sh, bu yoqqa yer qo'yamiz va sekinlik bilan mana shunaqasiga ko'tarib ketaveramiz. Stop, bundan qo'yib olamiz. Yaxshi, o'ymashdan qilib sekin olib boramiz. Xo'sh-da. Piyolani ham buzib. Stop. Davayte bir xil qilamiz men bilan. Nima qilamiz? U yo'l bor joydan bunaqa qo'yib to'g'rimi? Zato chiroyli bo'lib turadi men bilan birgalikda. Shunday ekan, sekinlik bilan qo'yaveramiz bolalar. Xo'sh, sekin bu yoqqa nito qo'yib qo'ydim. Tezda bisplashim kerak. Okey. Xo'sh. Bularni olib tashlaymiz va endi suv qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni suvni o'chirib olishimiz kerak. Xo'sh, 2 ta blok, 3 ta. Hozir o'rtani buzishimga to'g'ri kelib qolyapti. Agar o'rtada 2 qator suv bo'ladigan bo'lsa, sal nito bo'ladi. Men bitta suv olaveraylikchi, bir gap bo'ladi hozir. Xo'sh, bu yoqdan sekin 6 ta chelakda suv olib olamiz. Xo'sh, endi bizga lopata kerak-ku, yo'q. Chutda bunaqa buzadigan bo'lsam, hozir g'alati chiqib qoladimi deb o'ylab qolmanda, yo'q. Mayli, biz qo'yaveraylikchi. Qo'yinglar. Yaxshi qoldiravera qolaylik. Bu yo'g'ini sekinlik bilan buzib, ozgina qo'shib olsak,
Normalniy bo'ladi. Xo'sh, bu yoqqa yana ikkita blok qo'shishim kerakka o'xshaydi. Menimcha xuddi shunday. Tak, bo'lmasa sekinlik bilan qo'shamiz. Bu yoqqa yer qo'yamiz. Ikki qator yer, xo'sh. Mana shunaqa va bunaqasidan sekinlik bilan ketaveradigan qilamiz. Botlarni buzib tashlaymiz tekislab. Tak. Juda ham yaxshi, yomon emas. Xo'p, sekinlik bilan quramiz. Bularni bu yoqqa qo'yib chiqamiz. Yo'q, nito qo'yib qo'ydim. Jennorsan. Nu mayli. Yo'q. Suvlarni olib qo'yish kerak bu yerdan bizga yomon ham xalaqit beryapti, shuning uchun. Tak, mana shunaqasidan qo'yib chiqamiz. Krasota, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Endi bu yerda yer bilan to'ldirib chiqamiz. Xo'sh, tak. Hop. Qanday yaxshi. Okey. Xo'p, endi ikkita qator qoldirib, o'rtasidan bo'lib tashlaymiz. Ya'ni mana shundan. Qanday ajoyib. Xo'sh. Juda ham yaxshi ekan, lekin bor gap bo'lishi mumkin emas. Axir bu fermer bo'lsa, lekin fermer yoniga hali anchadan beri borib ko'rmagandim, birinchi marta chaqirdi. Nu fermerda. Endi fermer yoniga kelishimiz ko'proq bo'ladi, ganga o'xshaydi, chunki fermer aytishi bo'yicha juda ham ko'p ishlari bor bizada. Kecha udan qaytayotganimizda aytgandi, kun ham botyapti bo'ldi, yo'q, quyosh botdi. Juda ham chiroyli, tezroq ulgurishim kerak. Kechgacha bularni bitirmasam bo'lmaydi. Voy, yo'q. Qani sekinlik bilan. Qani. O'da, endi bu yog'ini o'zi to'g'rilab olsa kerak. Mana bu yoqqa bularni qo'yib qo'yamiz. Tak, xuddi shunaqa. Qanday ajoyib. Sizlar videoga like bosib qo'yinglar. O'da, juda ham chiroyli. Endi bularni sekinlik bilan o'zim bilan olib ketaveraman, chunki ertaga fermerga berib qo'yaman. Hozir uje menimcha kechga smena bo'lib qolgani uchun chalg'itmaganim ma'qul deb o'ylayman. Xo'sh, qani sekinlik bilan uyga boramiz bolalar. Okey. Mana to'g'rilab qo'yaylik-da. Ertaga o'ziga yaxshi bo'ladi. Xo'sh, tak, sekinlik bilan chiqamiz. Okey. Lekin yaxshi qurdim, to'g'risini aytsam. Sizlar videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Abizat stop. Qonmi? Yo'q. Nima bu? Jin ursin. Uyda qon. Yo'q. Bo'lishi mumkinmi? Nima balo bo'ldi o'tdi? Jin ursin. Hozir odam odam qoni bo'lmasa bo'ldi edi. Yo'q, shitilayotibdi ichkarida. Jin ursin, kirsam bo'larmikan? Qani kiraveramiz, tavakkal. Yo'q, davay kiramiz. Jin ursin shuni. Lekin qon yengiga o'xshayapti. Jin ursin. Yo'q, puchoqmi? Jin ursin. Xudo. Yo'q. Shitilayotishini-chi. Jin ursin, tezda mer yoniga borishimiz kerak. Mer yoniga borib militsiya chaqiramiz va kim o'ldirganini aniq topishimiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi bolalar. Tezroq. Tezroq bo'lmasa bo'lmaydi. Jin ursin, yo'q. Mer, eshikni oching. Minus, nimaga bunchalik shoshilyapsan? Odam o'lgan, jitil bo'lishi mumkin emas. O'ldirilganmi shunda? Qaboji qon yotibdi, juda ham yomon. Jin ursin, politsiyaga telefon qilish kerak. Qiling. Yo'q, menda telefon yo'q. Jin ursin, bo'lmasa o'zim qilaman. Yo'q. Buncha xotirjam bo'lmasangiz. Iltimos, o'zing qilib qo'ya qol. Tezroq kelishsan, jin ursin. Nega xotirjam deysan menga? Yo'q. Sizning miyangiz kirdi chiqdi bo'lib qopti o'zi. Jin ursin. Bo'pti, bir amallab o'zim qilaman. Yo'q. Siz bilan keyin gaplashamiz. Jin ursin. Nima bilganingni qil, Vins, lekin odam o'lgan bo'lsa, demak uni sendan to'kishim ham mumkin. Nima? Mani boshimga qo'yasizmi? Borib qoling, qarochi. Men bunga qotillik topib bersam, jin ursin. Yo'q. Men bunga qotillik topib bersam, bu xotirjamligini-chi, jin ursin. Yo'q. Bo'lmasa bolalar videoga like bosib obuna qo'yishingizdan chiqmasin. Sizlar bilan xayrlashishimga to'g'ri keladi. Keyingi videoda buni kim o'ldirganligini topishimiz aniq bolalar. Sizlar videoga like bosib obuna qo'yinglar va biz 2K bo'lishimiz kerak. Bo'lmasa ko'rishguncha deb qolaman hammangizga.